Centralardan kutgan do'stlarimiz uchun aslida mana yana bitta Centramiz mokri asfalt rangda shu avtomashina 2018-yil ishlab chiqarilgan. 2018 deya endi. 2018-yil. Qaysisi necha buni? Qadirdonlar, Nexus 3 lardan kutgan do'stlarimiz uchun 2019-yil ishlab chiqarilgan Nexus 3 paysa bo'yicha 2 aka bu. 4-chi paysa avtomat karob. Aziz do'stlar, 2019-yil ishlab chiqarilgan Cobalt'ni ko'ramiz. Yurgani qancha edi aka? Yurgani probeg 34000 probeg. Aziz do'stlar, 2009-yil ishlab chiqarilgan Nexus 2ni ko'ramiz. Yurgani qancha aka buni? Do'stlar, navbatdagisi 2013-yil ishlab chiqarilgan rangi oq. Yangi ablisovkalar qo'yilgan ekan, 2017-yilda chiqqan ablisovka. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Barakot Uz kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Sizlar bilan yangi videorolikimda ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Ushbu videorolikimiz ko'rib turganlaringizdek Sergeli avtomashina bozoridan bo'ladi. Qadirdonlar, mana bu xolasi. Gentra qatorida turibman. Imkon darajasida Gentra'da Cobalt Lacetti Spark hammasidan imkon darajasida ko'rsatishga albatta harakat qilaman sizlarga. Videoyimiz qiziq bo'ladi, yoqsa albatta like bosib kanal obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida do'stlarga, qadirdonlarga podinitsiya qilib qo'ysangiz ham biz bundan juda ham xursand bo'lamiz sizlar. Sergeli avtomashina bozoridan sizlarga qanday avtomashinalar kerak bo'ladigan bo'lsa video ostida izohlarda yozib qoldiring. Keyingi hafta albatta xudo xohlasa sizlar uchun kelishga harakat qilamiz. Videoyimizni sizlarga yaxshi kayfiyat, tinchlik, sog'lik, xotirjamlik hamisha hamroh bo'lishligini tilagan holda boshlaymiz do'stlar. Gentralardan kutgan do'stlarimiz uchun aslida mana yana bitta Gentramiz mokri asfalt rangda shu avtomashina 2018-yil ishlab chiqarilgan 3-chi paysa, 3-chi paysada. Probeg qanday uning? 24 24000 km masofa bosib o'tgan ushbu avtomashina. Salonlarimiz lüks bo'ladi. Xo'p, avtomat karobka bari bor. Chiroyli holatda o'l orqasini ochamiz. 27000 yurga mashinani. Luklari bor, ko'rishimiz mumkin. 27000 yurgandi. Akkumulyator holati yaxshi. 1.5 motor, konditsioneri bor, gaz qo'yilmagan. Texnitskiy состояние какое у него? Технический состояние. Отлично вообще. Отлично, да? Краска. Крашеные детали нет у него. Пятно рихтовки тоже нету, да? Запас баллона. Чумаян се болят. Газ баллона? Йок. Холод яхси, я с дюрмая, чё-то ван диски гоили, я не говорю, что я не могу. 17 диски. 17 диски поставили они. Сумма? 11,5. 11,5 kami bor. Stupka skolka uni bor? 11,2 bo'ladi. 11,2. 11,200 ga berishar ekan do'stlar. Qo'limdan kelgancha rus akadan ozroq ma'lumotlarni berishga harakat qildim. Aka, nomerlarni ekranda qoldiraman. Только оформление или генеральный давление свит? Документида muammosi yo'q ekan, generalni berishadi. Variantgachi? Yo'q, variant yo'q. Variant yo'q, faqat narxga. Только narxga ekan. Narxga 11,200 ga beramiz deyapti aslida. Menimcha narxi yomon emas, xudo xohlasa bog'lanib ko'rasizlar, savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Gentra bo'ladi. 2018 deya endi. 2018-yil. Qaysisi necha buni? 3-chi pozitsiya. 3-chi pozitsiya avtomat karobka. Eshikni ochib olaylik buni. Asosiy joylarni ko'rsatib o'taylik aka. Salonimiz ko'vrigi bor, chexol zavodskoy o'ziniki. Avtomat karobka, rulda knopkalari bor ekan. Audio sistema boshqaradigan bar bor. Video registrator hamda zadniyni ko'rish uchun kamera bilan jihozlangan avtomashina. Apparatlar borgan kras ko'radi. Kurur yoki pitno yami. Krasni ko'rmaydimi? Bu e'lon beramiz aka YouTube'ga. Ha, e'lonmi? Deltor akkumulyator. Yurgani qancha edi aka probegi? 48. 48000 km yurdi. ABS bor, konditsioner bor, gaz qo'yilmagan mashinaga. Hadovlari, motori yaxshi aka. Zo'r, zo'r, behizola. Ideal holatda ekan. Kraskalarini tozalab o'tishdi. Xo'p, zapaskasi tushmagan. Balon kulishdan kiratlari o'zini o'rnida. Teskagini tushirtirlari ham bor. Kraskasini tozadi-yu, zadniyni ko'rsatadigan. Kamera bilan jihozlangan. Buni puli necha pul aka? Bu aka puli 11,200. Kam bor. Kami bor. Kami bor. 10,5 dan atrofidami hozir narsa yo'q. 10,5 ga bermadi u. Ha, 10,5 ga bermanlar. Bermadi. Qiziqqanicha qo'shsa beramiz aka. Qo'shsa. Qo'shsa beramiz. Yarim pulini avtodamga narsaga ham beramizmi aka? Yo'q,
Barterigachi, barteriga. Faqat naqd pulga sotiladi. Dokumentni nima qilamiz? Generalni beramizmi, afal meni bo'ladimi? Faqat afal meni bo'ladi. 11200 dan kam bo'ldi, shart 10500 ga berilmayapti. To'liq ma'lumotlarni berdim degan umiddaman do'stlar. Akamizning nomerlarini ekranda qoldiraman. Bemalol bog'lanib, savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, 2019-yil ishlab chiqarilgan Cobalt'ni ko'ramiz. Yurgani qancha edi aka? Yurgani probeg 34000 probegi bor. 4-chi paysdan bu? 195 ga 65lik, 15lik. Ma'lum avtomat korobka 4-chi paysi. Aziya salonimiz lüks bo'ladi, ko'riga bor, chexoli bor avtomashinada. Bar avtomat korobka 33000, pasti 34000 km bosib o'tgan masofasi, audio tizimi. Xo'p, oldini ochamiz. Orqasini ham ochamiz. Yo, akamizdan ekan, syomka qilyapsiz ekanmi? Detyor akkumulyator motor holati yaxshi, endi 34000 yurgan, ABS konditsionerlari bordan, avtomat korobkaligidan aytib o'tding, gaz qo'yilmagan mashinaga. Texnik holatlari yaxshimi buni? Motor hadovoylari yaxshi aka, yangi mashina. Qo'llaringiz bilan ko'zlaringizni, og'zingizni va burningizni ushlamang. O'zingiz turgan xonangizni tez-tez. O'zini bari ham bor ekan, 10-niga kirishgali bar qo'yilgan, shuning uchun o'zini barini ham tashlab qo'yishibdi. Avtomat korobka ekan aka, zapas baloni tushmagan, balon kirishdan kiratlari o'zini o'rnida. Kraskalari yo'q aka. Kraska stolsa. Olmayo kraska. Kapot bilan kirilgan. Bu kapot bilan o'ng tomon kirilgan. Ichiga o'tgan, o'tmagan? O'tgani hozirroq. Bu tirikchilikmi, o'zingiz mashinangizmi? O'zingiz mashinangiz. Narxi nechta bu? Bo'ladi, yana 8500 ga beramiz. Yana bir naqd odamga variantga ham beramiz buni. Faqat naqdga sotamiz. Faqat naqdga sotilar ekan mana aziz do'stlar. Telefon raqamlar hamda avtomashinani ma'lumotlari. Dokumentiga nima qilamiz? Generalnikda yuraveradimi yo afalmena bo'ladimi? Afalmena sotiladi. Faqat afalmenaga ekan do'stlar. Cobalt tutganlar 4-chi paysasidan bog'lanib ko'rishlar mumkin. 8500 bo'ladigani deyaptilar ekan. Aziz do'stlar, navbatdagi Nexus 3 ni ko'ramiz. 4-chi paysa avtomatmi yoki Euro avtomatmi aka bu? 2-chi paysa Euro avtomati. Prosta avtomat to'zi Yevroga chiqmagan, prosta avtomat. Yurgani qancha ekan probegi? 114 000 probegi bor ekan. Avtomashina 2017-yil injektor italyanski metan qo'yilgan ekan. ABS konditsionerlari bor, motor holati so'raymiz, Delcor akkumulyator. Motor hadovoylari yaxshimi? Behijolat aka, jolat qilmaydi xudo xolasi. O'zini halol probegi, qancha ekan probegi? 114 000 ekan. Salonimiz lüks, ko'rigi bor, chexol bor, avtomat korobka aytib o'tganimizdek, audio tizimi zavodskoy o'ziniki, yangi qo'yilmagan. Nu, minishga tayyor. Narxini bilamiz asosiysi. Metani temir ham xohlasa aka, 90 talik temir metani bor. 4-chi paketini italyanski metan qo'yilgan. Zapas baloni tushgan bir marta, yarim marta bo'lsa kerak, lekin tishlari shundoq turdi. Balon kirishdan ham kiratlari bor metda. Aptechkagini tushitdi, nimcha deganday, qolgan komplektlari ham bor ekan. Kraskalari qanday aka? Mana. Ikki eshikda qirilgan. Qirilgan. Ichiga o'tmagan aka, ichiga o'tmagan. Qirilganiga sepilgan. Bu narxi nechta bu? 8 so'raymiz. 8 so'rayapmiz, kami bor. Birinchi bozorimi yo baho ko'rdim aka? Birinchi bozori. Dokumentni nima qilamiz aka? Putyovkada ham yuraveradimi, Toshkentda minaman degan odam bo'lsa? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Generalnikda o'rnidan putyovka beramiz-da. Afalmenaga imkoniyati bor. 8000 dan kam bo'ldi deyaptilar aka. Barterga, variantga imkoniyati bormi? Faqat naqd pulga sotiladi, faqat pulga ekan. Perechisleniya ham naqd farqi yo'q. Ha, perechisleniyaga imkoniyati bor. Ko'rasizlar aziz do'stlar, 4-chi paysasiz, 2-chi paysasi avtomat korobka kutgan, so'ragan do'stlarimiz. Mana mana bu ham shu firmadan. Ha, firma bitta. Buni ham ko'rsataylik. Yili necha aka buni? Bu ham 17-51000 probeg. 4-chi pokoleniya. 4-chi paysi. 4-chi paysi. 4-chi paysi avtomat korobka, 2017-da bejivi chiqqan saloni bor avtomashinani. Ko'riga bor, gazon ko'rida sanya, chexol bor. Avtomat korobka audio tizimasi. Aytib turibdi, motor holatini ko'rsatsa 54000 deymi yurgan? 51000 yurgani. 51000 probegi bor avtomashinani. Firma bitta.
Mecigar pultu bora gene bunu. İtalyan siyah injektör metan koyun yaptı. Şimdi ki abes kendi tanıyor. Bor. Dedik yorun akümülatör. Motor hada oylar yakışı bir. Zorlat kımaydı. Kiraskeler kandı ya ki. Kiraskes toz da bunu. Orkalarını metanla amir kürsatıp beni. Zapraskesi bir kendi. Aslında bana 90 tane ihtiyacım metan. Kampleyitleri atıyor ki. Aptiçke, ya aptiçke yemiş. Ammas kampleyit durup zapas bana onu. Borayken. Takılmayan eken leyken. Kimi 17. yıl. Şu yılda 3 kere çoktu. Bu yan hutçu dokumentasyası imkaniyatı bor. Narhı ne ispil bunu eken? 8 yıl. Bunu 8500'den kemi bu. 8 basa yapılaşma oyunuz ne eken? 8'den kemi de yapılaşmamız mı? 8'den kemi. Buna kutu almayınız. 8'de atrafı da beramızda. Kızıkkan eken eken. Barteriye? Fakat nakbülye. Fakat nakbülye eken az dostlar. Presliğine yeni imkaniyatı bak. İşte next 3 kursattı mesela. Boğlanıp görüşleyen mümkün buladı. Hakemizden. Dolu malumatlarını verdim diye ümitleme. Kadir dolar, Next 3'lerden kütüken dostlarımız için 2019 yılı işlem çıkarılıyor. Next 3 paysa bu çiçek ya ki bu. Turuncu paysa avtomat karopki. Sakat iskanı, çıralı giden kutbeye eşitti. Next'in balonları bile 17 lira sakat iske koyuluyor. 215-70'li balonu var. Hürgen'e kaç şeydi ki? 14 bin kilometre yürüdü. Çıkançı yürümekte, çikolpları var. Körü gibi avtomat ne de. Rezinoyu körü taşan diye avtomat karopki. Tutkanımızın yavru sistemesi bu. Mecigar putları var ya ki bunu. Mecigar putları var. Motor kolatını kursatıp atsak. Motorları şu zavuttan çıkkandan beri su değmepti. Kendi saniyeri var. Abes var elbette. Görünüp durdu. 14 bin yürüyen maşine iken hazırlık. Motoru. Kiraskeler kandı ya ki bunu. Tozda doğrulası. Korkasını emir kursatımız. Gezem koyunu yaptı hani. Kiraskes dostum, onun için orka zannı kamerası borakken gezi, yok et fotoğrafımızdik. Tapas balonları düşmeyken, o kullanma kitapçası, balon külüştem kiretleri uzunu ornadı. Narhan eski bile ki bunu? 9500'den kemi bu. Yok, bularım eki. Kelişemiz, 9 atrafta yapılaşırken biz de eki. Yapılaşamız. Yapılaşamız, kelişelim nerede? Yarın bir nahtı adamıya varyantken çıkardım eki. Varyantken benim. Kelişemiz. 3000 başı verirse varıntıken verir. 3000 başı verirse bir 5-6 ayı geliş oranımıza ki. 1 yıl geldi. 1 yıl geçe gelişimiz en mümkün ki. Yani varıntıken eksi 100 soru gelinlerine bir emel o boğulan köresiyle. Dokument kanı böyle de ki gindirenli veremiz mi bugün? Gindirenli de veriniz. Yok ki efendim ne bulsun mu? Verir orada. Uzlar ne maşineler iken gindirenli gelin imkaniyeti bu. Boğulan köresiyle az dostlar savda ulaşıp satı ulaşıların mümkün böyle. Az dostlar kimin? 9. yıl işlep çıkarılıyor. Eksi 2'ni köremiz. Yürgen'e kaç çeke bunu? 161 bin yürüdü. Son strambler motorda yaptılar şimdi. Kendi senir. Biz gidirelge buladı mı? Rastoy kendi senir. Rastoy kendi senir buladı. Rastoy kendi senir. Gaz oyunu. İkinci pekeliğini metan ustanofi yakalınca zaprafkası oldu. Bir kasını görüşümüz mümkün. 2009. Motor hadi oyları yakışın bunu eke. Ben onları yakışın. Cevap verdiler eke. Salonlarını görüyoruz. Prastoyu bugün yanıyken iki kinopkenen koyup oynayan kütarıp şuraya yok. Beş bitti. Oldu oynayana hatta. Doğru gibi var çihol. Zahmet gözündeki bar koyuluyor. Audio sistemi Pioneer koyuluyor. Flash'ke AUX şuraya yonda. Video registrator. Yok video registrator yok iken zadni kamerası. Borak demişler. Orkasını açtık. Bu ana orkası dolu iken. Zabas balonları joy demek ya bunu. Düşme yine, üstelik metanımız temir. Temir. Kiraskeler kandı. Kiraske o bana. Bana bana çevreden çizip koyun bana. Ha şimdi pitno. Ha ha, meşette pitnosu bu araya ki. Koyan joyu tozdu. Koyan joyu tozdu. Narhan eş bile ki bunu. 5800 ben kâma bu. Kâma bu. Birinci bakıyorum ya, nah gördü mü ki? Nah gördü. Nesbi kılıçtı ki? 5300 kılıçtı. 53 gibi vermez. Ha. Vermen yeti ver oranız ki? Yok da. Bitti koşsun mu? Az gene koşsa ver. Kızık kanı. Ha, az gene. Bitti koşsa veremiz. Yarın bunu nahtı adam ya nasıl yiyen veremiz mi ki bunu? Toşken şehirden bu ise. Ver oranız var. İmkaniyeti var, variyantı ki imkaniyeti var. Barteriye kanı başlayı vardır kılığınız. Lüboy maşını. Lüboy maşını imkaniyeti var barteriye.
Davaniz veraveramiz general. Veraveramiz. Davaniz imkoniyati bor, afal menga ham imkoniyati bor. Bog'lanib ko'rasizlar do'stlar, xudo xolasa Nexia 2 ni Sonstra bilan motorligidan kutgan do'stlarimiz, obunachilarimiz. Do'stlar, navbatdagisi 2013-yilda ishlab chiqarilgan, rangi oq. Yangi ablisovkalar qo'yilgan ekan, o'sha 2017-yilda chiqqan ablisovkaga. Nikillari bilan xo'p peshgan. Yurgani qancha aka buni? Probegi. 190 000 km yurgan. Motorlari yaxshimi? Delkor, akkumulyator. Kondisioneri bor, ABS yo'g'idan paysa bo'yicha 2-chi pozitsiyaga to'g'ri keladi. Mejigar pultlari bor aka. Mejigar pulti bor. Bu tirikchilikmi aka sizlarga, dehqonchilikmi? Orqalariga chiroyli yukkalar qo'yilgan, o'zlarining mashinalari. Uzlarini mashinalari ekan ekamizni. Kenvot 2 ta kalonka qo'yilgan, metani temir. Kalonka yetib qolinadi. Usul litr kalonkasi bor, yetib qolinadi. Bozorga tayyorlanmagan. Salonlarni ham bir ko'rsatib o'tsak, relinglar qo'yilgan ekan, ikkinchi pozitsiyaga. Ko'riga bor, chihol bor avtomashinada, Spark yozuvidan naklayka yopishtirilgan. Navdi sistemasi aytib turibdi, usul litrlari bor ekan, akam yechib olaman deb aytdilar. Torpedaga chihol tashlangan, qolgani zavod holatda desa, chihol ko'riga bor. Buni motor hadoylari yaxshi, behijolat. Balonlari hamma yo'q qilingan, minishga tayyor. Tayyor. Kraskalari qanday aka? Bitta mana shu kriloda bor. Krilo polni sepilgan yo petni o'z bormi? Krilo sepilgan. Sepilgan. Keyin mana eshigida bor. Yo'q, yo'q, nerede bor? Qaysidir bor. Qaysidir eshigida bor, ko'rsat, ko'rib olish o'rada. Oldin orqadan qattiq udarlari bo'lmagan. ABS. Buni narxi necha pul aka? 5500 so'rayapsiz, kami bor. Narx ko'rdim aka. Narx ko'rdim mashina yo endimi? Ha, narx ko'rgan yo'q. 5 ta atrofda berasizmi aka, mo'jal qanaqa? Ko'ramiz, kelishamiz. Yarim pulni naqd odamga narsaga ham beramizmi buni? Faqat naqdga sotamiz. Pul kerakligi uchun, pul zararligi uchun sotilyapti, o'zimga tayyorlaganman deyaptilar aka, shuning uchun barter taklif qilmadim akamga. Dokumentiga nima qilamiz aka? Generalni beraveramizmi, afal meni qilib olasizmi? Kelishilinadi odamiga qarab, yuz tuzilishiga qarab didimizga o'tirsa, imkoniyat darajasida gaplashamiz deyaptilar. Bog'lanib, savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi do'stlar. Aziz do'stlar, navbatdagi Sparkimizni ko'rasizlar, 2016-17. Mokri asfalt rangda, 55 ming yurgan deya aka. 55 mingga ochib bersak buni, bir salonlarni ko'rsatib o'tamiz. O'sha 4-chi paysdan sakka diskasi qo'yilgan ekan avtomashinaga. Paysa bo'yicha 2 ko'rigi bor, chihol zavodskoy o'ziniki avtomashinaning ruli. Ga nima qo'yilgan ekan, knopkalari boridan to'g'riroq qo'yilganmiz. Konditsioner bor avtomashinada, bari bor. Orqa 2 ta yononilariga pardasi bor, orqalar bo'yida. Tonirovkasi bor ekan. Xo'p, mana motor holatlari. Metan ustanovka qilingan ekan, ABS konditsionerlari bor, energy akkumulyator. Kraskasi nima aytadi deya aka? Kraskasi o'ng qanotda. O'ng qanotda o'zida. Kapotga o'tmagan, eshikka o'tmagan aka? Yo'q, yo'q. Eshikka, kapotga o'tmagan, qanotda o'zida kraskasi bor. Orqasini ko'rsatsa, 65 tali adashmasam. 65 tali shaffofdan temir metan qo'yilgan, zapas balon, balon kulish ta'mirlatlari bor. Zapaskasi tushgan buni o'zinikimi aka? Zapaskasi tushganmi yo yurmagan? Zapaskasi tushmagan. Texnik holatlari qanday buni? Motor hadoylari xudo xolasa Tino mashina. To'liq ma'lumotlarni berdik. Narxi necha bo'ladi aka? 6.5 so'roq. 6500 dan kami bor. Birinchi bozormi yo narx ko'rdim aka? Birinchi bozori. Oldini pastda gaplashib qolamizmi? Yo'q. Atrofida. 6 dan balardi. 6 dan sal tevaroqda. Yarim pulni naqd odamga narsaga? Yo'q, yo'q, narx. Faqat narxga. Barteriya qana mashina barter qilamiz. Pulga sotamiz. Dokument qana bo'ladi aka? Xohlagan dokumentga imkoniyat qilamizmi, afalmena bo'ladimi? Beraferminga bo'ladi. To'liq ma'lumotlarni berdim aziz do'stlar, bemalol bog'lanib, akamiz bilan savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi do'stlar. Qadirdonlar, Selgiri avtomashina bozorida mana Spark kutgan do'stlarimiz uchun navbatdagi avtomashinamiz 2017-yil, yurgani qancha aka? 47 ming km yurgan. Balon holatlari yaxshi avtomashinani, salonlarini bir ko'rsatib o'tsak. Bu ikkinchi pozitsiyagina bu. Ikkinchi pozitsiya poli. Ko'rigi bor, chihola bor, hali sistemani dastlab beramiz. Va alaykum assalom. 47 ming km yurgan avtomashina.
Tarbiyeleri yaxshi. Chexollari bo'lganda ham ko'zingli bo'lgan. Litrlari ham bor ekan-a buni yo yo'qmi ekan yo ichildimi uje. Litrlari yo'q-a, nimasi qolib ketdi, prodaxnaytlar qolib ketdi. Ha, bes konditsioneri bor-da. Bunga propan ustanovka qilinganmi aka? Tabletka? Ha, tabletka propan ustanovka qilingan. Motor hadoylari yaxshi dura endi, ozgina yurgan mashina baholasi. Kratkalari qanday? Oldi orqadan uzallari bo'lmaganmi aka? Toza yo'q. Toza? Petnosi ham yo'q. Ha, ha. Petnosi ham yo'q, stanni o'ylangiz-da, mana orqadagi yubkalar qo'yilgan, chiroyli holatda. Shiroki balonlar xuddi bergan ekan, 90 partiyada avtomashina. Lekin qo'shimcha jihozlarni qo'yishibdi, balon kulish damkiratlari. Yaxshi. Buni zapas baloni ham bormi aka yo bori shumi? Yangi beriladi. Kraskalarni tozaladi dedik. Bu narxi qancha aka? 6000 so'rayapti. 6000 so'rayapti, kami bor. Ha, kami. Bu tirikchilikmi aka sizga, o'zingiz mashinangizmi? O'zingiz mashinangiz. 6000 dan kami bor deysiz. Narx ko'rdimi aka mashina yo? Qancha qilishdi aka? 5700 qilishdi. 5700 ga bermadingiz. Mana shuni atrofida gaplashamiz aka, 1.5 ta qo'shishadi, berishadi. Xudo xolasa 5700 ga berishmayapti do'stlar. Bog'lanib ko'rasizlar, aka nomerlarni ekranda qoldiraman aka. Variantga, barterga imkoniyatlari bor, faqat naqd pulga. Dokument qana bo'ladi? Oformleniya bo'ladimi yoki generalni ham beraveramiz? Farqi yo'q, xohlagan dokumentga imkoniyat qilinadi. Dokumentimiz Toshkentda bitadimi aka? Agregatlari bosilgan Toshkentda dokumentimiz bitadi azizlar. Bog'lanib ko'rasizlar, bemalol savdolashib sotib olishlaring mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Hyundai Accent degan avtomashina. 2020-yil, 5000 yurda aka. 5000 yurda. Oldini ochib ko'rsatamiz. Salonlarimiz lyuks ekan. Ko'rigi bor ekan. Chexol zavodski, chiroyli, barbor avtomat korobka. Bu avtomatmi, variatormi aka korobkasi? Avtomati. Avtomat garaj yo'l orqasini ochib ko'rsatamiz. Mana chiroyli tablosi. Avtomashina audio tizimidan boshqariladigan knopkalari, kruskan telefonga javob berish, kruskan kontrolimiz, menimcha gitarada chekinik. Yo'q, kruskan kontrol ko'rinmadi. Motor radiomi necha endi buni aka? 1.6 16 kilovatli motor konditsioneri bor albatta. Konditsioner mashina chiqmay qo'ydi. Texnik holatlari yaxshi, yangi mashina. Kraskalari tozadir aka. Kraskalari toza. 1.6 motor, mana koptagina bagajligi bor avtomashinani. Inamarkalardan. Qiziqdan do'stlarimiz uchun mana inamarka bo'ladi. Pulingiz bilan aka? 17.5 ming bo'lsa beramiz. 17.5 mingga bo'lsa beramiz aka. Buni yarim pulini naqd odamga, Rossiyaga ham beramiz yo gaplashib yuramiz. Kelishaveramiz. Barterga qana boshlaydi barter qilamiz. Gentralar. Gentralar ustidan pul berishsa kelishilgan holda imkoniyati bor. Dokumentiga generalni beramizmi yo oformleniya qilib olishadimi? Oformat qilishadi. Oformat qilinar ekan. Bog'lanib ko'rasizlar, inamarkaga qiziqqan do'stlarimiz, obunachilarimiz.